Yaşlı mısın lan? Yaşlı otursun lan, çarçamazsın. Assalamu aleyküm. Kanka. Amir Bey. Selam kanka. Hadi. Yaşlısınız. Barça iştirakçılarımızın amanatlarını. Hayır. Sizin familiyasını. Maşine alıp, maşine yükkenlerini. Pullarını alıp geliyemiz. Aziz Bey, 40 bilet. 8 milyon 800 bin son. Allah razı olsun. Narxi ham aytib keting shuni nimagaki odamlar tushunsin bu. Narxi 2 million 125 ming dollar ekan. Prezidentimiz har birta blogger jurnalistlarning orqasida men turibman deyaptilarmi? Men ham xalq deputati bu bloggerlarni mana shu haqqoniy xalq uchun ishlayotganini men himoya qilaman. Har birasini qonunan himoya qilishga men deputatlik vakolatim bor. Prezident qarorini ijrosini ta'minlash ishlamayotgan shu mulozimlarni ham ishlatishga majbur qilish. Niyatimiz shu. Amir Bey, qanday endi? Yaxshi. Yaxshi bo'lib ketyapsiz. Jallamasan? Jallamadim. Jalla. Havada. Hava. Ey maladis. Videolarga like bosib, qo'llab-quvvatlang. Xolalar, tog'alar, rahmat katta ekan. Yurgan kundan katta bo'lgan, o'zi topgan puliga hojilarga olib borish nasib qilsin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bizning UzChavot kanali, UzChavot TV kanali va bugungi mehmonimiz biz bilan hamkorlikda ishlab kelayotgan Qibray tumani deputati, ijtimoiy tarmoqlarda o'zini yo'nalishi bilan, deputatligi bilan va xalqparvarligi bilan o'zini yo'nalishi bilan ish yuritib borayotgan ham deputatimiz, ham bloger akamiz, olim akamiz Sulaymonov bugun biz bilan birgalikda Amirbekning xonadoniga birga tashrif buyuryapmiz. Chunki bu akamiz ham bizga bee'tibor emaslar. Ayniqsa Amirbekka bo'layotgan e'tiborga bee'tibor bo'lmayaptilar. Shunga birgalikda boraylik deb bugun akamiz mana bizani kutib oldilar va qolaversa mana kamera orqasidagi do'stimiz, uka do'stimiz Akbarbek mana birgalikda hamkorlikda Amirbek yordam beramiz deb İş başlaganmiz dostlar, bergan omonatini hisob kitobini, ya'ni omonatni hisobotini berib o'tamiz xalqimizga. Olim aka, xush kelibsiz. Avvalambor xush kelibsiz. Urganchi Xorazmdan kelib, bitta o'zingiz emas, mana qizlaringiz bilan, ukalaringiz bilan kelibsiz. Bu YouTube kanalini ochishni maqsadini butun xalqimizga ko'rsatishimiz kerak. Nimaga? YouTube kanali bu katta qurol. Odamlarni yo u yoqqa, yo bu yoqqa yaxshilikka chorlash kerak. Prezidentimizning qarorlari zo'r chiqyapti. Ijrosini ta'minlash uchun ishlamayotgan mulozimlarni yuzini ko'rsatish kerak. Ishlashga majbur qilish kerak. Mana misoli mana qizlarim bilan kelib shu bolakayga yordam qilayotganini butun xalqimiz ko'rib yig'layapti. Nimagaki bizani xalqimiz og'ir kunda bir-birimizni tashab qo'ymaganmiz. Bu mentalitetimizga, ota-bobolarimizni udumida biz yana tiklayapmiz. Tiklashda nima? Bitta odamga yaxshilik qilsa kimni duo qiladi? Avvalambor Xudoga rahmat deydi. Nolamni Xudo eshitdi deydi. Ikkinchidan prezidentimizga rahmat deydi. Uchinchidan bu ijtimoiy tarmog'i mana kun zamon yana 4 ta YouTube kanalini adminlar. Lekin buni faqat o'zim bo'yi, o'zim uchun emas, odamlar umidlab mashinani kutadi. Yillab kutadi, muxorij yurtdagilar pulini O'zbekistonga yuboryapti-da, yaxshi niyatda minglab odamlarni mashinali qildilar, uyli joyli qildilar. Yana o'zlaridan orttirib, mana shu bola chaqalarini rizqidan yana masjidga, mana Toshkentga kelib, Urganch Xorazmdan kelib, mana masjidga yordamga muhtoj insonga yordam qilinyapti. Lekin buni ko'rsatishimiz kerak. Ko'p insonlar ko'rsatmayin dedi. Yo'q, ko'rsatishimiz kerak. Buni targ'ibot qilishimiz kerak. Hozirgi bo'layotgan islohotlarni Prezidentimiz tarafından blogger jurnalistlarga bergan bu imtiyozi bu hosili deb bilamiz. Demak, prezidentimiz har birta blogger jurnalistlarning orqasida men turibman deyaptilarmi? Men ham xalq deputati bu bloggerlarni mana shu haqqoniy xalq uchun ishlayotganini men himoya qilaman. Har birasini qonunan himoya qilishga men deputatlik vakolatim bor. Prezidentni xalq saylaydi, xalq vakili deputatni ham xalq saylaydi. Demak, men xalqni nomidan 100% gapirishga haqqim bor va bugungi qilgan iloyim ihsonlaringiz minglab qaytsin. Yana minglab odamlarga mana shu ijtimoiy tarmoqda YouTube kanalini yuritayotganlar hammasini yaxshilikka chorlab qolaman. Sizni bu ishlaringizga yana muvaffaqiyat tilayman. Nimagaki siz Xorazmning eng ma'naviy boy insonisiz.
Şu boyligi orttirgan sari qo'li ochiqligi ham hammaga berilmaydi. Pulim ko'paysa, bola chaqamdan ortsa, qo'ni-qo'shniga, qarindoshga, o'sha mahalladoshlarga, yurtdoshlarimizga Urganchdan kelib Toshkentlik insonlarimizga yordam qilyapti. Shu uchun biz doim Xorazm, Andijon, Qo'qon, Qoraqalpoq bitta xalqmiz. Doim shu birdamligimiz yo'qolmasin, tinchligimizni hech qachon yo'qotmaylik. Bu tinchlik eng katta boylik. Katta rahmat. Bo'lmasam do'stlar, vaqtni boy bermaymiz. Yuringlar. Mana shu yerda mana Amirbekning xonadoni. Hozir uyiga tashrif buyurdik, ertalab telefonlashdik. Uyiga ekan, o'tgan safar kelganimizni ko'rgan bo'lsangizlar, balnisadan syomka qilib, omonatdan topshirib ketgandik. Mana bugun olim akamiz bilan birga omonatni hisobotini berib o'tamiz. Kimda kim agar Amirbekka yordam bermoqchi bo'lsa, mana shu videomizni ostida yoki opisaniyada karta raqamlarini qo'yib qo'yamiz. O'zini, oilasini karta raqami, onasiniki va tog'asiniki bo'ladi. Do'stlar, o'shanga telefon qilib, onasining telefon raqamlari, oilasining telefon raqamini qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilib, o'zingizni ehsoningiz bo'lsa, omonatlarini xuddi shunaqa qilib ko'rsatib boramiz. Eng kim xursand bo'yotgan, mana mana shu qizimiz xursand bo'yotdi. Mana tengdoshini kelib yordam qilayotgani, bu ham katta yoshlikdan bir o'rgatish, tarbiya deb bo'laman. Yuring, qizim. Keling. Yuringlar. Yaxshi o'tiribsizlar, charchamasdan. Amirbek, yaxshimi? Amirbek, kasbingiz nima? Alaysa, yaxshimisiz? Sizmi kim? Amrod. Ey, maladis, maladis. Ey, maladis. Yaxshimisiz? Davlamasiz? Ey, maladis, maladis. Ey, maladis. Qani, tuzimiz Amirbek. Voy, olay, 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 ketdi. Iloyim tuzalib ketdi. Keyin bizani birinchi mashina, mashina qilasiz prezidentimizga qarab, xo'pmi? Xudo xolasi. Zilola ko'rishdingmi? Amirbekni ko'rishadi. Salom ber, salom ber. Salom ber, axi. Ha, uyalib. Salom ber, Amirbek. Mayli, mayli. Yaxshi. Qana, yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qolyapsizmi? Men ko'rsaymasam, tufalan, tufalan. Mana do'stlar. Bizani ijtimoiy tarmoqdagi qahramonimiz. Ya'ni hozirgi ijtimoiy tarmoqlarda butun blogerlar, nafaqat blogerlar, sportchilar, deputatlar, qolaversa butun soha mutaxassislari o'zini ijtimoiy tarmoqlarda faoliyati orqali mana shu Amirbekka yordam berishga harakat qilib, yoritib boryaptilar. Be'tibor bo'lmaymiz do'stlar. Mana mehnatimiz samarali bo'lyapti. Xudoga shukr, joyiga tushyapti. Mana shunaqa insonlarga qo'ldan kelgancha yordam bersak Allohdan qaytaveradi. Befarq bo'lmash kerak. Nimagaki yoni qo'shnimizdagi bu udumimiz, ota-bobolarimiz shu narsaga o'rgatilgan. Uyi yonib ketganga yordam qilish, yo'qmasa hozirgi kunda mana yosh ertaga bular katta juda sportsmen vatanimiz, yurtimiz uchun vatanparvar bo'ladi. Nimagaki tashab qo'yilmagani uchun e'tibor berilgan. Lekin ota-onalarga ming rahmat. Yaxshi tarbiya berilgan. Farzandda uzi bir vatanparvarlik ko'zida uchqunlar hech qachon so'ngani yo'q, to'g'rimi? Bir qanaqadir ishonch bor-a, sizda kuch bormi? Eng keragi, men Ruslanbekka men o'zim rahmatim aytaman. 4 ta ijtimoiy tarmoqda bu ijtimoiy tarmoq YouTube kanali faqat xalqi farovonligi uchun yordamga muhtoj insonlarga yordam qilish. Haqiqatan bitta inson o'zi eri, xotin yo oila bu narsaga kuchi yetmaydi. Vatanimizda minglab mana migrant deglar, sportsmenlar, minglab o'sha insonlar yordami tufayli bitta, ikkita insonni, 100 ta insonni oyoqqa turg'izib yuborsak vatanni himoyachilar mashla bo'ladi. Xorazm Urganchdan uzoqdan kelishdi. O'sha uchun yana bir marta aytaman. Xorazm, Toshkent, butun O'zbekiston, Qoraqalpoq bitta xalqmiz, bitta tanimiz. Bu siyosatni mana prezidentimiz olib bordilar. Mana qo'ni-qo'shinchilik, Qozog'iston, Tojikiston, Rossiya butun davlatga chegaralar ochildi. Oldin quda anda edik. Quda anda bora olmasdik. Mana shu yo'lni ochib bergan Shavkat Miromonovich o'sha siyosatlarini qo'llaymiz. Mana bu 7 yillikda yana katta marralar va shaxsan Amirlar Inoyatov ham salom debordilar. Albatta sog'lig'ini saqlash anaqasi ular ham qarab turmaydi, xalqimiz ham qarab turmaydi. Eng keragi siz shuni birinchi qadamni siz qilgansiz Ruslanbek. Shu men ijtimoiy tarmoq ochganlar, YouTube kanalini, Facebook ochganlardan bitta iltimos qilardimki, bu vatanparvarlikka xalqimizga yordam qilish uchun bu YouTube kanali ochilish kerak. To'g'ri, bu yerda tanqidiy, bu yerda ijobiy. Bu yerda tanqidiy yutuqlarimiz, bu yerda ijobiylarni chiqishlarini ko'paytirishimiz kerak. Bo'lmasam, Amirbekning onasini keling, keling. Omonatni ko'rsatish kerak-da.
bu amanat. Bilasiz amanatning hisobotini berib o'tishimiz kerak. Uchta narsaga xiyonat qilib bo'lmaydi. Shularning ichida bittasi mana omonat. Omonatga xiyonat bo'lmaydi bizda do'stlar. Har bir fuqaroni, har bir mana shu ko'ngillilarni, mana shu o'yinimizda ishtirok qilib kelyotgan barcha ishtirokchilarimizning omonatlarini familiyasi bilan mashina olib, mana shu mashina yutganlarni pullarini olib kelganmiz. Mana bu yerda salkam 50 millionga yaqin pul bor. Rozi bo'lasizlar do'stlar. Bular mana bu sizlarni ko'ningizdan Amirbek uchun deb chiqarib bergan. Tilingiz bilan aytib bergan pullaringizni mana hisobotini berish uchun keldim. Va'damga vafo qilgan holda endi o'tirasiz. O'tiraveling siz. Mana shu o'tiraylik. Davom qildiraveramiz hozir. Mana buni pul topshirsak, qolgan gaplar bo'laveradi, xudo xolasa. Uzr yana Endi bu omonatni ko'pchilik bergan halollik xuddi shundoq bo'lish kerak. O'sha uchun buni ham yoritishimiz kerak. O'shanga bir uzrini so'raymiz. Lekin bu bolani ko'zida men ishonch, ota-onalarni anaqasida qudrat ko'ryapman. Nimagaki xalqimiz, vatanimiz, prezidentimiz tashab qo'ymayotgani. Mana shunaqa xayriyaga yuradigan insonlarni qatori ko'payish kerak. Bu hojga borishda ham, musulmon dinimizga ham mentalitetimizga ham to'g'ri kelgan narsa. Bo'lmasam, mana bu hozir yozilgan Nodirbek 50 ta bilet ochgan ekan. 11 million so'm qoldi. 50 ta bilet. Muzaffar 25 bilet, 5 million 500 ming so'm. Doston 10 bilet, 2 million 200 ming so'm. Damazi. Bir yerde 15. tur, 16. tur yutuqları. Dostlar şu arada vaxt kapıp ilacı var ki, imkan derecesinde apkeli bir şey hareket edelim ben. Nimet 25 bilet 5 milyon 500 bin son. Umar Bey 20 ta bilet 4 milyon 400 bin son kuru verilgenle. Kupları bizden kartamızda uzar adını taşa var adı. Bu mesela bir anı uzarını kartasına koyuyor mu? Düşünmeydim. Hangi taşa var bir azı var adı. Anıl Bey uzı geldi. Bu ya halallık değil mi ana? Anıvar Bey 20 ta bilet 4 milyon 400 bin son. Aziz Bey 40 bilet 8 milyon 800 bin son. Allah razı olsun. Anlasın. Akmal 10 ta bilet 15 bin rubl. Mana 15 ming rubl berganlar. Akmalbek. Keyin Ahmad degan bola 100 dollar berib yubordi. 100 dollar. Olib qo'yasiz. Keyin mana bu yerda 3 ta insonni puli bu plastikimizga tashab bergan. Plastikimizga tashab bergan. Abdulla 4,5 ming tanga, Qalandarov 4 ming tanga va Murat Rajabov 200 rubl tashab bergan. Keyin bu yoqda ism familiyasi oshkor qilmagan. Ko'pchilik oshkor qilmaydi. 1500 rubl tashavoribdilar. Amirbek uchun. Mana buni ichida mana shu. 4 ta insonni pul. Jami yaxshigina summa yordam. Hozir bitta bir 50 million deymanmi? Rozi bo'linglar do'stlar, katta rahmat. Mana bo'ynimdagi yuk yükten kurtuldum. Şimdi bu yan bir mas'uliyet. Albatta. Mas'ulliği iş bulgandan ki vada verdim. Vada üstünden çıkışı hareket kıldım. Okey verdim dostlar. Razı olun da hizmetimizden. Bir minnet hizmetimizden. Allah razı olsun. Bir izgin min terbiyesin. Yaşlılık işletiyle. Yaşlılık işletiyle bana. Amir Bey şifa versin ilahım. Zaten güzel tutturgen insanlarımız. Konuyuzdan kese. İmkan dereceniz bu saygı. İmkanınızdan çıkan halde. Bu mecburiyemez. O'zlarini karta raqamlarini qo'yamiz mana ekranga. Onalarini telefon raqamlari, oilasini telefon raqami va karta raqamlari turadi. O'zlariga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. O'zlarining Telegram kanallari ham bor. Kuzatib borishingiz mumkin. Biz bir sababchimiz, vositachi, vositachi. Bir sababchimiz bu yigitimizga, mana Amirbekka ko'z tegmasin. Mana bugun tikka turib turibdilar. Ilohim, mana shuni yaxshi doim tikka turib yil xizmatida yurish nasib qilsin. Ruslan bey, agar ruxsat etsangiz, mana shu ko'rsatuv ko'rib borayotganlar imkon qadar like bosinglar. Bu nimaga? Xalqimizni yana boshqa umidkor, yordamga muhtoj va yordam qilmoqchi bo'lgan odamlarimizga butun dunyoga tarqatsin. O'zbek xalqini
qanaqa mentaliteti zo'rligini xalqimizga yordam beruvchi, mana shu xayriya qiluvchilar qatori ko'paysin deganlar va shunga umid qilib turganlar va har birta insonlar mehnat qiladi, yil o'tadi, kun o'tadi, lekin umr o'tadi. Shu umrni rejali qilib, odamlar mashinaga, avtomobilga halol shuni tezlashtirib 100 minglab odamlarga mashinalar yetkazib berdingiz. Nimagaki ularni farzandi qursan bo'ladi. Mana bunaqa qizlari, ota-onalari, xojonalarini olib yuradi. Yaxshilik yaxshilik tug'diradi. Shuning uchun imkon qadar mana Ruslanbekka Kun zamon, yana nechta kanalingiz? 4-ta Kun zamon kanali, Shovat kanali, Shovat TV kanali, xabarlar kanali. Va deputat Qolim Sulaymonov kanallari bor. Imkon qadar like bosib tarqatinglar. Maqsadimiz xalqimizga yordam berish. Ijtimoiy tarmoq bu YouTube kanali xalqimizni birlashtirish, vatan tinchligi, prezident qarorini ijrosini ta'minlash, ishlamayotgan shu mulozimlarni ham ishlatishga majbur qilish. Niyatimiz shu. Bo'lsa, endi kecha men video qilgandim, kommentariyada o'qib qoldimda. Men bitta kapsula, ya'ni Spinraza degan to'g'rimi? Juda qimmat-a. Nima edi? Zolganzman. Ha, o'sha dori 110 ming dollarmi shu? Yo'q. Hozir yangisi chiqdi, nima bu? Qancha? To'xtang, endi mana shu yerda kadrni nima qilamiz? Endi siz inovatsiya. Yo, hozir shuni bering mikrofonni. Shuni dori nomini ayting. Ha, shuni hali qilib, olib turing. Kadrga aytasiz mana bu. Salomlashib aytasizmi? Birinchi nomini ayting. Assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, men farzandimga yordam berayotganlar uchun kattakon rahmat hammalaringizga. Alloh rozi bo'lsin sizlardan, farzandlaringiz rohatini ko'ring sizlar. Nimaki orzu niyatingiz bo'lsa, hammasiga erishib yuring sizlar. Doim yo'llaringiz yorug' bo'lsin, Alloh sizlarni qo'llasin. Ota-onalaringiz umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlaringiz qabr va qoriyalarda bo'lsin, ilohim. Rahmat hammalaringizga, ihsonlaringiz Allohim darvoqda qabul bo'lsin. Biz oldik bu kunda. Amerikada dorisini pullariga qo'shib qo'yamiz. Masalan. Rahmat, barchalaringizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizga. Endi dorini narxi juda qimmat ekan. Men sog'liqni saqlash amirdan inoyatovdan ham iltimos qilaman. Davlatimiz tarafidan pul ajratilyapti. Men iltimos qilaman. Nimagaki amirdan aka doim meni qabul qiladilar. Mana bugun ham telefonda gaplashdik. Xalq yordamidan tashqari xudo xolasa prezidentimiz albatta sog'liqni saqlash ham albatta bog'lanadi sizlar bilan. Xudo xolasa shaxsan amirlar inoyatov ham keladilar. Eng keragi boshlab berdingiz. Buyog'iga baribir ko'pchilik bilan yordam qilishimiz kerak. Boshlagan yaxshi niyatimizni oxiriga yetkazishimiz kerak. Bu yigitimiz ertaga vatanni himoya qiladi. Kerak bo'lsa prezident xalq uchun jonini beradi. Xudo xolasa shu kunga yetishimiz uchun albatta buni ko'plashib, davlatimiz ham tashab qo'ymaydi. Shaxsan amirlar inoyat bilan kelamiz xonadoningizga. Albatta buni ham yoritib boramiz. Hozirgi siz aytdingizki, men do'stlar kecha Spinraza degan dorini e'lon qilgandim, olyapmiz degandi. Hozir bunga o'zgarish kiritildi. Hali o'sha Spinraza degan dorini bitta donasi 110 ming dollar deganimda odamlar ishonmagandi. Adashib aytdingiz-ku, 110 ming emas, balkim 110 dollarni, balkim 1 millionni dedi. Mana onasidan eshitdim. O'zingiz ayting. Hozirgi dorisi buni atkaz qilishdi, boshqa dorini qabul qiladigan bo'ldilar. O'sha dorini pullar bilan nomini aytib o'tiring shuni. Biz Spinrazaga pul yig'ib turdik. Spinrazani 4-chi vaksinasiga pul yig'ib turdik. Boshlagan edik. Hozirgi kunda vrachlarimiz aytibdi, bu Spinrazani 6-ta vaksinasini pulini yig'ib olganimizdan keyin har 4 oyda yana bitta-bittadan qabul qilish kerak umrini oxirigacha. Biz umrimizni oxirigacha pul yig'ib o'ta olmaymiz. İhson tariqasida pul yig'ish juda ham qiyin. Dushmanimga ham ro'b ko'rmayman. To'g'ri. Albatta. Dorini olmasam, farzandimni yo'qotib qo'yishim mumkin. Bolam o'tib, gapirmayman, gapirishga majbur bo'layapman.
Bizlarga hozir shunaqa dorisi bor, Zolgensma degan dorisi bor. Bu kilosiga qarab ukol uriladi. Bizlar tezlik bilan pul yig'ishimiz kerak. 21 kilogacha bo'lgan bolalarga ukol qilinadi. Bitta dorimiz olinadi va umrini oxirigacha sog'ayib ketadi va boshqa unaqa pul yig'ilmaydi. Narxini ham aytib keting shuni nimagaki odamlar tushunsin bu. Narxi 2,125,000 dollar ekan. 2,125,000 dollar. Albatta bunga davlatimiz bizga deputatlar ham befarq emasmi? Buni davlat miqyosida yordam qilishga albatta prezidentimiz ham hozir ko'radi buni. Sog'liqni saqlash ham bunga mablag'lar ajratilyapti. Mana faktichki kelib tekshirib shu narsani yordam qilishlarini iltimos qilaman bolam. Bu kasallikni to'xtatadi, rivojlanishini to'xtatadi va keyin bunga yaxshilab massaj, qayatqa doimiy shug'ullansak, farzandim butunlay sog'ayib ketadi. Xudo xohlasa. Agar spinrazani oladigan bo'lsak, biz 6 olganimizdan keyin ham bu kasallik yana rivojlanib kelaveradi. Yana pul yig'ishimizga to'g'ri keladi. Xudo sizlardan yordam bering sizlar. Shu Zolgens ma'no pulini tezroq yig'ishimizga yordam bering sizlar. Shu farzandim shu dorini olishini xohlayman va bolam sog'ayib ketishini xohlayman. Xudo xohlasa. Dushmanim bemalol bo'lmayman. Ruslanjon, bugun Amrullo Inoyatov bilan gaplashdik. Shular mutaxassislar Rossiyadan, Hindistondan eng avjiga olgan bugun muloqot qildik. Ularga proglasitrin yuboryapti. Hindistondan ham xuddi shularga o'xshagan va boshqa kasalliklarga yordam qilish uchun shaxsan o'zlarining initsiativi bilan Sog'liqni saqlash Inoyati bugun gaplashdilar. Hozir proglasitrin yozilyapti. Albatta Hindistondan ham uchib keladi. Birgalikda shu farzandimizni, shu o'g'lonni oyoqqa turg'izamiz va ona otasiga haqiqatan qiyin. Bular bularni o'zi oilaviy anaqa boqish anaqasi, yana bularga massaj, doridan keyin mulojimga olib borish. Bunga hammada ham bardosh emasda. Mana ko'pchilik yetimxonalarda ko'p bolalarimiz o'sha yerda nobud bo'lyapti. O'sha joyda mayli vatanimiz qarayapti. Lekin bularni ota-onasiga ham biz bir madad berishimiz kerak va xursand bo'lishimiz kerak. Bolani qaysi anaqasidan qaramay, tashamayam bolam deb o'lib ketadigan biz insonlarmiz. O'shalarni xuddi shunaqa ota-onalar ko'payishini men xohlardim. Rahmat. Yana bir narsa aytmoqchi edim. Bizlarga Sog'liq saqlash vazirligidan prezidentlar olib berishadi. Ha, yordam qilishyapti. Ota-onalar harakat qilib chiqdi. Sog'liq saqlash vazirligidan chunki bolalarimiz juda ham har oyda 2-3 bolalardan nomud bo'layotgandi. Hozir yordam berishyapti, sirop olib berishyapti. Bu ham juda ham qimmat. Uni ham aytib o'tish kerak, yordam berilyapti. Lekin buni hozir albatta prezidentimiz Shavkat Miromonovich ko'radi va Sog'liqni saqlash vaziri juda mana bu ijtimoiy tarmoqda birinchi vazirlardan telefonni bergan odam. Nimagaki Rossiyada ham qo'rqib yurgan odamlarni nimaga bitta yuribsiz desam, qizimni yuragi operatsiya qilishga turmushga berganman, kuyovi ham sharoiti yo'q. O'zimizda ham sharoit yo'q. Shu yerga pul yig'ayapman deb. Bir kunda order olib berib, tekinga operatsiya qildirib, mana kimni duo qilyapti? Prezidentimizni duo qilyapti. O'sha Zoir Toyirovich meni yubordi, o'sha yerga prezident topshirig'i mana. Samolyotda uchib, o'sha yerda 50 ta migrantlarni qutqarib keldik. Ani til bilmaydi, ani dastlabkada yurib narkotik qilib, bizaga hech aloqasi yo'q. Ukraina, Rossiya anaqasiga borasan, bo'lmasa 15 yil qamalasan deganlarni 50 ta xuddi shularga o'xshagan ota-onalarga hozir xursand, yana bu yil borib albatta yordam qilib kelamiz ularga. Va o'sha qizini operatsiya qildirgan odamni o'sha otasi yuzga chiqqan onalari duo qilib yotdi. Namanganlik. O'zingiz xabaringiz bor, ijtimoiy tarmoq qo'yilgan. Buni ko'rsatib borishimiz kerak. Nimagaki xalqimizni biza tashab qo'ymaymiz. Amerika fuqarosini bittasini asossiz qamalishiga yo o'tbitta qiyin ahvol qo'yib qo'yishiga Amerika davlati konstitutsiyasi yo'l qo'ymaydi. Bizaniki ham Amerika konstitutsiyasidan o'tib ketib, har bitta fuqaroni taqdiri uchun befarq emasligi, O'zbekiston pasportini, obrigini, mavqeini bundan ham katta qilamiz. Rossiyada yuradimi, Qozog'istonda yuradimi, hech kim qochib yurmish kerak emas, hech kimni bizani fuqarolarni qamash kerak emas. Pasportni ko'rsatganda oyog'ini titratadigan qilib qo'yamiz. Buning uchun deputatlar ijtimoiy tarmoq kuchli bo'lishi kerak. Bu katta qurol. Prezidentimizga rahmat deyman, shu rezin planni olib berganiga ham rahmat kattakon. O'sha dorisi qancha turadi dedingiz, o'sha rezin planni? Endi ularni aytishicha bitta yangi mashinani puli deyishadi. Har bittasi. Har bittasi bizga 4 beradi. 4 beradi. Bu
to'rtta mashina puli deb aytishadi. Doktorlar shunday deydi. Mana shuni ichkandan buyon farzandim yaxshi nafas olyapti, yaxshi ovqatlanyapti. Amirxonda men onaga mehr, vatanga mehr ko'rib turibman va insonlarga yordam qotganligi mehr anaqasini mehrini ko'rib turibman. Hammamiz farzandimiz bor. Bolajonmiz. Bola uchun o'lib ketamiz. Lekin mashina insonni Amirxonni ko'zida ko'rib turib mana bu Ruslanga, mana qizlariga, sizga Xudo xolasi bu qayta migrant qayta nima deydi? Insonlarni bitta yaxshiligi qayta deydi-ku. Albatta qo'llarida olib beradiz. Xudo xolasi chempion bo'ladi. Albatta. Vatanimizning eng himoyachisi bo'ladi. Prezidentimizning eng ishonchiga ishongan odam bo'ladi. Amirxon to'g'rimi? Ha. Voy malades. Nima deysan prezidentimizga? Prezidentimizga rahmat. Voy baraka toping. Asal ko'rdingizmi? Aql juda kuchli. Odam ko'zidan bilaman-da. Bu mehr hammadan oqmaydi. Mehr bersang, mehr olasan. Bolangni yaxshi ko'rsang, bolang seni yaxshi ko'radi. Shu uchun bir-birimiz mana shu mentalitetimiz musulmonlar, o'zbeklar o'z bir-birini hech qachon tashlab qo'ymagan. Shu uchun butun davlatga, butun millatga ibrat bo'lsin, biz o'zbek xalqi bir-birimiz uchun kerak bo'lsa jonimizni beramiz. Amirbek, qanday endi? Yaxshi. Yaxshi bo'lib ketyapsiz. Jallamısan? Jallamad. Jallamad. Havada. Hava. Ey maladiz. Amirbek, ana obunachilar, akalarin kuzat. Opalarin. Videolarga like basib, qo'llab-quvvatlang. Xolalar, tog'alar, rahmat kattakam. Ilohim, shu duoda bo'lib turinglar do'stlar. Avvalambor duoda bo'linglar. Agar qo'llaringizdan kelmasa, mana shu ehson qilishga sharoitingiz bo'lmasa ham yaxshidan bir choyli qilib bir duo qiling. Ilohim yaxshi bo'lib ketsinlar. Olim aka bir choyli bir duo qiling. Ilohi omin. Mana shu har bitta gapirgan gapimiz avvalambor yelkada parishta turadi. Keyingi kelganimizda yugurib ketsin. Yurib ketsin. Shuni hammamiz xursandchilikka sherik bo'lib. Hamma insonlardan, muhojir yurtdagilardan hammasidan hammasiga duo qilaman. Mana shu xayriyani berganga va shuni xayriyani o'sha admini shu YouTube kanalini admini Ruslan Beyga ham, bola chaqalariga ham Allohdan nima so'rasa, mingini bersin. Mingidan ortganini boshqa xalqimizga bersin. Oyimni duosini qilaman. Kiysanglar kiyiminglar yarasin. Gapirsanglar gapinglar yarasin. Odamlar pul qidirib yursa, sizlarni pul qo'llab yursin. Va ortgan pulga bola chaqangiz, oilangiz, mahalla qo'y, vatan uchun qolganini qoj uchun halol bo'lib yo'llaringiz ochiq bo'lsin. Ilohim Amirxonga yordam qilganlarni nima niyati bo'lsa 100 barobar 1000 barobar bersin. Va shularga uzoq Xorazmdan, Urganchdan kelgan mana qizimga yaxshi joylardan turmushga chiqishlarga, vatan uchun Ruslan bey ushalarning farzandlarini har birtasini rohatini ko'rishga, ayollarimdan qo'sha qarshilariga va hammani nima niyati bo'lsa eng keragi tinchlik, prezidentimizning farmoyishi ijrosini ta'minlash, vijdon amri bilan yashash hammamizga nasib qilsin. Va shu Amirxon tuzalib ketib, onasini, otasini qo'llarida ko'tarib yurib, yurgan kundan katta bo'lgan o'zi topgan puliga hojilarga olib borish nasib qilsin. Sog'ayib ketsin Amirbek. Ay, sog' bo'ling. Amirbek, malades. Qanday qilib qo'yasiz? Kameraga qara. Rahmat Amirbek. Rahmat. Assalomu alaykum.